Bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz uchun tarvuz urug'larimiz zo'rlari kelgan, pachkali urug'larimiz. Pachkasida 10 ming dona bo'ladi. Atlas F1 gibrid tarvuzimiz, Big Boss degani kelgan, Baroni bor, Manchester bor. Buni hamma biladigan Avalon firmasini Alproducer tarvuzi. Bu bankada kelgan o'tgan yillari. Bu yildan ham bankada, ham pachkada kelishni boshladi. Gigant degan tarvuz urug'imiz ham kelgan. Bularimiz hammasi 10 ming donali bo'ladi. Asosan bankalilarimiz yarim kiloli 11 ming dona bo'ladi. Bu pachkalarimizda 10 ming dona bo'ladi. 454 gramm 1 gektar maydonga bemalol yetadi. Urug' ekishda через день ekasizlar, bitta uyaga bitta, keyingisiga bitta, ikkita, narigisiga bitta, keyingisi ikkita qilib через день eksani, o'shanda 1 gektar maydonga bemalol yetadi. Agar bularni ko'chat qilib ekadigan bo'lsani, 1 gektar 20 sotiq, 1 gektar 30 sotiqqa bemalol urug'imiz yetadi. Kimga shunaqa urug'larimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Avalon firmasi juda ham kuchli firma. O'tgan yillari Qozog'iston orqali kelib, Voha tomonlarga, Qoraqalpog'istongacha Avalon firmasi urug'imizni sotganmiz. Bu bomba navli urug'imiz. Juda ko'pchilikka berganmiz, sinovdan o'tgan, yaxshi effekt bergan. Endi bu firmani O'zbekistonga distribyutorlari olib kelib, dillerligini O'zbekistonga olishdi. Xudo xohlasa, endi keti uzilmaydi. O'tgan yili juda ham ko'p klientlarimizga yetkazib bera olmaganmiz. Bu yil qancha miqdorda so'rashsa bor, Xudo xohlasa, iloji boricha sizlarni ishinglarni bitkazib berishga harakat qilamiz. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib xarid qilishinglar mumkin.